Bilasizmi, eng baxtli odam kim deb so'raganlarida javob berishgan ekan. Oilasida baxtini topgan inson. Demak, oilaga oddiy qarash mumkin emas. Bu kichkina narsa emas. Balki gapirishga oddiy tuyuladi. Lekin filmimizda oilani naqadar muqaddasligini, unga qo'rqoqona yuzaga qarab bo'lmasligi nima qilinadi? Talqin qilinadi. Ayniqsa ayollarimizga biroz nima qiladi bu? Ta'sir qiladi. Qahramonim bu safar erini qizg'anib, uni ketidan yugurib yuradigan, uni qizg'antirishga harakat qiladigan, har xil issiq-sovuqlar, oshiq-moshiq, mayiz, choylar emas. Bu safar ancha o'zini qo'yib yuborgan, o'ziga ishonch hosil bo'lgan, lekin boshqa qahramon, ya'ni davomi emas. Bu boshqa ayol. Lekin u birinchidan tubdan farq qiladigan qahramon. Lekin qilmish-qidirmish o'ziga nima deydi? O'ziga yarasha pand yeydi qahramonim, lekin hammasi yaxshilik bilan tugaydi. Birinchi filmni suratga olish jarayoniga nisbatan bu qiyinroq kechdimi yoki birinchisi qiyinroq kechdi? Jarayon. Suratga olish jarayoni. Qanday qiyinchilik kechdi? Bu safar qanaqadir zavqli jarayon bo'ldi. Bu safar Rustam aka meni avtomashinada boshqarishga chiroyli qilib majburam qilib qo'ydilar-da. Men hattoki qanaqa qilib qo'rqmishu. Avtomashinaga o'tirdim, rulga o'zim ham hayronman. Bir necha qaltis vaziyatlar ham bo'ldi. O'sha jahlda kelib, nima qilishim kerak, ishonasizmi? Sal qolgandek mashinani. Nimasini ziyon yetkazishimga, qirib yuborishimga, turtib yuborishimga ham sal qolgan, lekin xudoga shukr hech qanaqa bir yomon taassurot esla olmayman. Juda ham chiroyli oila bo'lib, juda ham chiroyli jamoa bo'lib ishladik. Albatta, ish bor joyda kamchilik bo'ladi. Suratga olib bo'lishga bo'lamizda, ay, mana bu epizodni mana qilsak bo'lar ekan. Siz qaniydi o'sha nima qaytar orqaga qaytsa, lekin uni iloji yo'q. Demak, harakat qilamizki, oldin qilgan xatoyimizni keyingilarda qaytarmaymiz. Juda ham soz, rahmat. Xudo xohlasa, sizga omad ishqadi. Sog' bo'ling, umiddamiz. Rahmat. Rahmat. Statistik ma'lumotlarga ko'ra, bir yilda O'zbekistonimizda 97 ming oila qayd etilar ekan. Lekin yana ana shunday statistik ma'lumotlarga qaraganda qayd etilgan
97 ming oilaning teng yarmi nikohni bekor qilishadi. Bu achinarli ahvol. Filmimiz er bermoq, jon bermoq deb ataladi. Bir qarashda gapirganingizda yuzingizga tabassum yugurgandek bo'ladi. Yarmi hazilli, lekin yarmidan ko'ra o'sha hazil bo'lgan yarmidan ko'ra chin tomoni ko'proq o'xshab ketadi ba'zan. Bu esa bugün sizga taqdim etiladigan filmda esa ana shunday hazil tomoni bilan chin tomonini ko'rsatishga harakat qilishgan ijodkorlar. O'sha hammamizga tanish, lekin har doim e'tibor bermaydiganimiz o'sha chin tomoni bizning yuragimizda og'ritgan, balki o'sha hazil bilan ko'rsatmoqchi bo'lgan ijodkorlarimiz. Har qalay, xalqimiz ma'naviyati, madaniyati va bizni an'analarimizga aytdim deb o'yladik, aytdik deb bildik. Agar aytmagan bo'lsak, bizdan ma'zur. Bu ijodkorlarni har birlarini alohida o'rinlari, alohida hurmatlari bor. Hamma-hammalarini film taqdimoti bilan, yana bir filmning elga, yurtga va eng avvalosi sizdek o'ta zirak tomoshabinga ilk taqdimoti bilan tabriklaymiz. Hurmatli ijodkorlar, tabriklarimizni qabul qiling. Rustam aka, endi o'zingiz biror narsa demasiz bu. Bahor bayramlaridan, hamyonamchilik kunidan tabriklayman. Sumalak, mana hamma yoqda daraxtlar. Bu filmdan keyin imkoniyati bor tomoshabinlarimizga yoki ozgina davra suhbatlarini desak, anavi Rossiyada Gardonni ko'rsatuv bo'ladi-ku, filmdan keyin premyeradan so'ng odamlarni fikrini umuman jamiyatimizga qanaqa bir ijobiy narsa berishi mumkin yo bir salbiy, mana bir psixologlarimiz o'tirishibdi, odam bitta barakalarimizni va albatta. Assalomu alaykum azizlar. Men O'zbekiston xalq artistlarini ko'rib o'tiribman. Sportchilar, kompozitorlar, Jahongir Kampasimovni ko'rib xursand bo'ldim. Optaga, shunchalik bizga kamtarona mehnatimizni nima deydi? Inson hayotda ikkita narsani juda ham qadriga yetish kerak ekan-da, Ranopa, Saidpa. Sog'liq bo'lsa, keyingisi bo'sh vaqt ekan. Demak, vaqti qadri juda ham yuksak ekan degan fikrga keldim. Shunchalik marhamat, Dilnozaxon, gullarni qabul qiling. Malika Rashanovadan. Har bir filmni ko'rganingizda o'zingizlar guvoh bo'lasizlar. Asosiy filmi maqsadi jamiyatimizda shukronalik va sabr degan tushunchani yanada mukammalroq qilib, shu yosh avlodga boshqa filmlar orqali singdirib, o'shanga imkoniyatiga bo'lsa ozgina sportchilar, kompozitorlar, Jahongir Kampasimovni ko'rib xursand bo'ldim. Optaga, shunchalik bizga kamtarona mehnatimizni nima deydi? Inson hayotda ikkita narsani juda ham qadriga yetish kerak ekan-da, Ranopa, Saidpa. Sog'liq bo'lsa, keyingisi bo'sh vaqt ekan. Demak, vaqti qadri juda ham yuksak ekan degan fikrga keldim. Shunchalik vaqtingizni ayamasdan mana estrada xonandalari, aktrisa opalari kelishdi. Shunchalik bizni mehnatimizni hurmat qilib kelsa, men sizga boshim yerga tekkuncha ta'zim qilaman. Rahmat qilaman. Agar ozgina bo'lsa ham vaqtini olgan bo'lsam, ko'p gapirib uzr so'rayman. Hammangizga katta rahmat. O'ylaymanki, oxirigacha o'tirib nazarat tomoshabin bo'lib nazarat ketasiz. Rahmat katta. Aslida mana shunaqa uchrashuvlar ham diydor ko'rishish uchun bir g'animat uchrashuvlar.
Afsuski, oxirgi vaqtlarda musibatlar boshlanmas. Aksariyat ajrashishning sababi oiladagi aksariyat yetishmovchilik, xiyonat va maishiy holatlar. O'zini sevgan ayollar mushukdek-shushuk bo'lgan erkaklarni ko'rib achinasan ish. Bu filmda voqea aslida shunday boshlandi. Sud ikki tomonni eshitib yuqoridagilarni inobatga olib qaror qiladi. Eri xotinga O'zbekiston Respublikasining Oila kodeksiga binoan 44-45 moddalariga asoslanib 3 oylik sinov muddati belgilansin. Bunu hiç bildirişini bilesin mi? Siz için tatil
Kolektörüm koku. Bunu sizge, ben sağlık koyarım. Kanı? İşkan, keşke yoza. Oy, beni şunca nefer vergenizde, sizge az gene mekribanımı sandım olsun. Mekribanım ne güzel başarı var, ben sizin olmanızı. Sıldığımızı pırısız da nasıl? Tokte, tokte, sıkma yaptı. Yok, yok, sıkarım, sıkarım. Siz razgeli sorgen mi? Sıram canı ki? O, sizi tayyor sonra. Benim mi? Karan ayı var mesela. Nedense iş gizme. Bir tane yol dedi mi? İş ne yapar? Hazırçı. İmanı sustu. O da hürmet.
değil. O zaman terbiye edildi. Tanrısı yazılıyor mu? Ne ki? Yani bunlar birlik ayarmış. Ha, bağrını aşırıp, yorgunu yaşırıp oturduğun ayarlar defizit kokettı da. Toplik ve şoklik de. Ha, top batırsın yerlerini haydar yuvarışı ne mesela? Ha? Karayla. Bulması şartta uylatıp koyalım. Çoruyla kurup kalaydı. Ne mekul? Köçedik bana, beyva ayaktı. Ha? Ersizli erlik kılsan, hatınsızlı hatınlik kılsan, savab yaparım, böyle giden dünyada. Erkeksiz uydan feriştere kaçadı. Bana, hürmetini kılayım. Hiç bulmazsa suratını, ana, elip koyma divarda. Rahmetlikle. Görüyorsunlar mı? Hıhı. Bu mesaj. Eştiler mi? Senler de son çıkıldı. Dadası. Dadası. Geçin. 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 Marhamat ustam. Filmda sizni ayolingizni rolini o'ynagan mana bir latofatli aktrisamizga yuzlanmoqchiman. Mana hozir ustam aka aytib o'tirib, endigina fotihalari bo'ldi deb. Mani nazarimda sizga bu rol katta hayotda juda katta maktab vazifasini o'tasa kerak, to'g'rimi? Nimalarni o'rgandingiz rolingizdan? To'g'ri. Avvalo rahmat ustam aka shu filmga mana taklif qilganingiz uchun kattakon rahmat deyman. Bu filmda juda ham katta men o'zimga tarbiyaviy jihatlar oldim. Chunki baribir oilaning tinchligi, oilaning osoyishtaligi baribir aylanib kelib ayol kishiga taqaladi. Ayol kishi uyda o'zini qanday tutsa, farzandlari ham, turmush o'rtog'i ham xuddi shunda o'zlarini tashqarida namoyon qilishadi. Atrofdagiligi bu filmda menga bir jihatini aytaman, juda ham qiyin bo'ldi, chunki o'zim turmushga chiqmaganman. Bu yerda turmushga chiqqan va farzandli ayolning roli tushganidan juda ham o'ylandim. Har bir hayotdagi bir opalarimdan ozgina maslahatlar so'radim, kuzatdim. O'ylaymanki shu filmni ko'rgan tomoshabinlarimiz o'zlariga to'g'ri xulosa chiqarishadi. Hech qachon ayol kishi erkak kishini kamsitishi, yerga urishi kerak emas deb o'ylayman. Har doim erkak kishi qanaqa bo'lishidan qat'iy nazar oilada boshchi, oilani bir sarboni bo'lishi kerak. Sarboni bo'lishi kerak, to'g'ri. Keling shu fikringizga, demak, ko'p yillik hayotiy tajribaga ega ayollarimiz nima deyishadi? Bugun ayollarimiz jamiyatda hakikaten filmde ham ko'rsatilgandek juda ham faollar. Lekin ayol kishining o'zi asli vazifasi qanaqa?